Yana bir assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Bugun Samarqand viloyat Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamizning bozordan semka qilamiz. Albatta qo'llab-quvvatlab kanalga like bosib, kommentariyda o'z fikrlaringizni qoldiringizlar. Hozir yana chorvamalarni olib oldik do'stlar, kirib ko'rib like bosib qo'llab turamiz. Xudo xolasa video semkalarni chiroyli qilib olib boramiz. Qadrli obunachilar, lalimi somondan davom ettiramiz. Mana assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 1.5 million aytilar, kami bor, mayda somon ekan do'stlar, lalimi. Nechi puldan so'rayapti bozor? 12-12.5. 1.2 million, 1.250 million bozor so'rayapti ekan. Do'stlar, o'zimiz Nurbuloqniki. Do'stlar, nominglar yozamiz. Nechi? 94lik. 474. 54. 54. 33 nominglarga aloqa ichib ko'rasa, dastavkalar xudo xolasa kelishilgan narxda olib berasiz. Nominglar aytib o'tdik, kelishtirgan narxda qilib beradi do'stlar mana. Bo'yam mana. Mayda somon. 1.5 kami bor, 1.250 million bozor so'rayapti. Hurmatli kuzatuvchilar, arpa somonlarimiz mana 14 mingdan sotildimi bu? Mana pirsk ham katta katta do'stlar, 14 mingdan sotildi. Yana oluvchilar bo'lsa bor, xudo xolasa. Nominglar nechi? 88 88lik. 223 223. 17.97 nominglarga chiqaverasiz. Bu sotilganini ko'rsatyapmiz, 14 mingdan sotilgan mana arpa somonlar. 14 mingdan do'stlar, lalimi pirs somonlar mana. Kattalik qancha bor? Katta bu 60 70 90. 90 80. 14 mingdan mana. Bozor nechi so'rayapti? Bozor 13 so'radi sot. 13. 14 mingdan beramiz olib borib. 13 mingdan bozor so'rayapti, 14 mingdan olib borib beramiz ya dastavkalar bilan. Nominglar nechi edi? 90lik. 93lik. 94. Nomeram 94lik ekan. 535 535. 90 50 90 50 nominglarga aloqa ichib ko'rasizlar. 14 mingdan sotildi bu. Kelishtirib olib borib beramiz ya xudo xolasa. Ikki tilichka bosilgan do'stlar, mana arzonlaridan ko'rsatamiz. 12 ming so'mdan lalimi pir somonlarimiz mana dastavkalar bilan do'stlar bo'ladi, 12 ming so'mdan. Xudo xohlasa. Nominglar nechi? 94lik. 185 185. 45 54. Ha mana do'stlar, mayda somon, gul somon ham bor. 45 54, mayda gul somonlar ham bor do'stlar, aloqa ichib ko'rasizlar. Kelishilgan narxlarda mana 12 mingdan aytilyapti. Dastavka ichida. Do'stlar, davom etamiz. Mana chiroyli mollarga yemishlardan yana davom etamiz. Karraklar mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'liklar zo'rmi? Chatishlamayaptimi? Nechi puldan bo'lyapti bular? 2.5 milliondan bo'lyapti tilchkasi. Zo'r bosilgan-a? Zo'r bosilgan. 2.5 milliondan do'stlar mana karraklarimizni ko'rsatamiz. Dastavkalar ichida 2.5 milliondan ko'proq olsa kelishiladimi? Tilichka 8 tilichka bo'lsa kelishtirib beramiz. Ana 8 10 tilichka bo'lsa kelishilgan joyga olib borib beramiz. Somon bor, kiyilakcha somon, pirs. Aha. Bida pirs. Bida pirs somon, lalimi hammasidan bor do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Somonlar qancha? Somonlar kiyilakcha 1 tilichkasi 1.5 millionda ham yo'l qarib dastavkasini qilib kelishamiz. Maydada, maydasi 1.5 million. Mana do'stlar. Nominglar nechi edi? Nomer 90lik. 90lik. 270 270. 98 55 98 55 nominlarga aloqa ichib ko'rasizlar, dastavkalar bilan olib borib berishadi. Yana nomer yozamiz do'stlar. Nechi? 99lik 99lik. 558 558. 76 97 76 97 nominlar aloqa ichib ko'rasizlar mana. Qadrli obunachilar, davom etamiz. Hamshilardan ko'rsatamiz mana 6.5 mingdan aytiladi do'stlar. Hamish narxi tushyapti, o'tgan hafta 7 ming edi. Mana bog'lari ham kattagan, yaxshi. 4 metrgacha bor ekan do'stlar balandligi. Mana
Nomerlar aytib o'tamiz, 94lik 281 32 17 mana do'stlar. Nomerlarga aloqa chiqaverasiz, dastavkalar ichida xudo xolasa obor berishadi. Hurmatli do'stlar, mana olinayotgan joydan ko'rsatamiz. 12 mingdan mana sotilyapti. Lalim somonlarimiz. Pirislar mana. 12 mingdan sotilyapti. Nomerlarni aytib o'tdik boshda do'stlar. Nomerlar nechchi edi? 94lik 535 9050 mana do'stlar. Aloqaga chiqaverasiz. Tarozlarda ham ko'rsatib o'tamiz. Nechchi puldan bo'lyapti? 10 mingdan aka. 10 mingdan? Ha. Mana. To'yga to'y marosimlari uchun zakaz qilsalaringiz ham bo'ladi. Kelishilgan narxda olib borib beradi dastavkalar bilan. Dastavka qayerlarga? Dastavka hammasi farqi yo'q. Ketaveradi, ha? Porcha, porcha, qo'ybag'ar, kilobat barak ketadi. Ketaveradi. Nomerlar nechchi? 88lik 88lik 911 911 4772 4772 mana aloqaga chiqaverasiz dastavkalar bilan to'y zakazlarga boramiz. Aka, qo'lni ham sotamiz. Hurmatli obunachilar, davom etamiz. Mana bug'doy, arpa, makka, kunjara jormalar so'raganlar uchun narxlarni aytamiz. Kunjaralar qanchadan? Kunjara 5400. 5400 dan kunjaralar. Zavod kunjara. Zavodniki? Bug'doy? Bug'doy 2000. Qimmatroq, qimmatroq. 2700 dan lalim, ha? Ha, so'li bug'doy 2700 dan topchaza do'stlar. Makka qancha bo'ldi? 3400. Makka 3400. Jormas qancha bo'ldi? 2800. 2800 jormalar do'stlar. Kepaklar ham bor? Kepak bor. 55 bor, 60. 55, 60, 65 mingdan kepaklar mana do'stlar. Bu tomonda mana ham mahsulotlar ham bor do'stlar. Bemalol aloqaga chiqarasa nomerlar aytamiz hozir. Aka nomerlar nech? 77lik 295 36 nomerlarga aloqa chiqasizlar, ko'proq olsa dastavkalar bilan bo'ladi. Kunjaralar nechchi bo'ladi? Dastavkalar ham bo'ladi sizlar. Kepaklar ham bor mana. 65 minggacha. 65 ming kepak, tozasi 65 bo'lsa. Qadrdonlar, mana arpalarimiz 2800 dan bo'lyapti. Bug'doy qancha bo'ldi? Bug'doy 2600 bo'lyapti. 2600 bug'doy. So'limi? Solo budayma. Solo buday. Arpa nechuk? 2800 arpa. 2800 arpa. Ko'proq olsa dastavkalar bormi? Nomerlar necha aka? 99lik 038 99 90 nomerlarga aloqa chiqarasiz. Mana qadrdonlar, Samarqand viloyati Nurobod tumani Nurbuloq shaharchamining bozordan SMK bo'lyapti. Albatta kanalga like bosib, kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringizlar. Xudo xolasa videolarimizni davom ettirib boramiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.